Va do'stlar, yana bir bor hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Rizer Pobog, o'rtoqlar. Bugun, do'stlar, agarda bu videoda nechta obunachi kelsa, o'shancha TNT qo'yib, uni uchib ko'ramiz. Agarda bitta bo'lsa, bitta TNTda uchamiz. Agarda 10 ta bo'lsa, 10 ta va nechta bo'lsa, o'shancha TNT qo'yib va o'shani uchib ko'raman, do'stlar. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga yana bir bor xayr. Aytgancha, o'rtoqlar, bu videoda bittadan ko'p obunachi keladi, o'rtoqlar. Shuning uchun bitta TNTni qo'yib uchib ko'raveraylik. Mana, do'stlar, mana shunda yoqib ichiga kira olamiz va qayergacha uchamiz. Va mana, do'stlar, mana shunday bo'ladi, o'rtoqlar. Va videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Hammaga xayr.